Selamun aleyküm bizi kuzetucularımız. Ana mana u devorimiz terlab, mo'rlab qoldi. O boylar ko'chib ketdi. Buning sababi kondensat bo'lgan devor yupqa bo'lganligi sababli. Bu mana shu tomon yupqa ekan devori. I betondan devorlar. Sovuq xona issiq, ko'cha sovuq bo'lganligi sababli terlash natijasida devor terlagan va mog'orlagan. Shuning hisobiga boylar tushib ketgan. Ikkita tushmagan o'zimiz tushirib tashadik. Endi buni bitta-bitta yo'li yo obshivka qilib tashlash kerak yoki ko'rib turganingizdek penoplast yopishtirib qo'yish kerak. O'shanda xonadagi issiq havo bilan tashqaridagi sovuq havo bir-biri bilan to'qnashganda terlash hosil bo'ladi. Hozir bunda penoplast qilsak, terlamaydi. Xonadagi issiq havoni devorga o'tkazmaydi o'zidan. O'shanga ham keyin terlamaydi. Hozir bizni devorimiz terlaganligi sababli shu ishni qilyapmiz. Ham xona issiq bo'ladi. Termiz holiga keladi xonamiz. Agar polni xonani qilsangiz ichkarisi nima? Uni tashqi devorlari shunaqa penoplast yopishtirib chiqsangiz xonangiz termiz bo'lib ozgina issiqqa ham xona issiq o'zini haroratini ushlab turaveradi. Hozir mana yopishtiryapmiz. Bunda kleybni titan kley bilan yopishtiryapmiz hozir biz. Maslahat titan kley bilan yopishtirsak yaxshi. Hozir bizda sharoitda shuni bilan yopishtirish kerak chunki devor nam, unga namligi chiqariga chiqarib yubormadi. Agar bunday bo'lmaydigan bo'lsa, nam bo'lmaydigan bo'lsa, yozgi kunida bo'ladigan bo'lsa, issiqda bo'ladigan bo'lsa, pufa klei bilan fugunni aralashtirib, rastvor qilib, surtib, har joyiga surtib, penoplastga yopishtirsa yaxshi bo'ladi. Tez bitadi ish, osonroq ko'chadi. Hozir bunda kley bilan qilyapmiz. Endi sal qiyinroq bunda. Qurishi kerak. Bir marta yopishtirib, uzib qo'yib, jicha kutib, keyin yana yopishtirsangiz, hali kleysi qurib bitadi, ushlaydi. Shunaqa qilyapmiz. Agar biz aytganimizdek PVA kley bilan fugunni aralashtirib qilsak, bunda rastvor bo'ladi. I rastvor mana devori orasida hozirgi sharoitda qotmaydi. Nam bo'lib turaveradi. U ham ushlamasligi mumkin. Chunki hozir devor terlayapti o'zi. Qurimaydi u. U suv qayerga chiqib ketishini iloji yo'q. Ba'zida penoplast bor. O'zidan o'tkazmaydi. Ba'zida devor o'zi nam. Namligi o'ziga tortmaydi. Yaqqa olib chiqmaydi. Shuning uchun eng yaxshi variant hozirgi sharoitda kley bilan qilyapmiz, titan kley bilan. Qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Javob berishga harakat qilamiz. Ro'shdan yopishtirib ketyapmiz. Tepada baget bor, bagetni olib tashlab, uni ham joyini penoplast qilamiz. Kimde kim abo yopishtirishi ko'rmoqchi bo'lsa tepadan silke chiqadi. O'shandan ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasa kanalimizga kirsangiz ichida bor. Mana shu uyga aboyni yopishtirganmiz avval. Avvalgi videomizda qo'ygandik. Bonus abzorni. Demani qaytadan mana devorni o'zini yangilayapmiz. Yana nima ishi bor bunda? Yopishtirgandan keyin qurishini kutish kerak. Bir kundan keyin boshlasangiz bo'ladi. Bo'lmasa tezroq qilish kerak bo'lsa, bir soat, ikki soatdan keyin qilsangiz ham bo'laveradi. Ustidan fugun tortib tashlash kerak. Xonani agar tashqi tomonlarini shunday penoplast qilsangiz xonangiz
issiq özünü issiq haroratini ushlab turadi. Devordan ham devori shunday ushlaganingizda issiq bo'ladi. Bu tashqi fasad devorini shunday ushlaganingizda sovuq bo'ladi. O'sha ham o'zidan sovuq chiqarib xonangiz isishi qiyin bo'ladi. Xonangizdagi issiq havoni yutib tashlaydi. Hozir bu bunday qilsangiz agar xona termiz bo'ladi. Mana endi fugunni tortishni boshlaymiz. Bagetni mana yopishtirib qo'ydik. Agar baget yopishtirishni ko'rmoqchi bo'lsanglar, hozir silka chiqadi. Shundan ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasam kanalimizga kirsangiz, bagetni yopishtirish ham ko'rsatib o'tganmiz. Batafsil ko'rib chiqishingiz mumkin. Qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Bir siloy o'zi tortib chiqamiz bolni fugunni. Fugunni tortib bo'lganimizdan keyin yana o'sha abo'yini o'zini ya'ni joyiga yopishtirib qo'yamiz. Hozir bu videoda abo'yi yopishtirish ko'rsatmaganmiz. Videomiz qisqa bo'lishi uchun. Tushunasizlar degan umiddamiz. Yopishtirish ko'rmoqchi bo'lsanglar, hali aytganimdek, kanalimizga kirsangiz o'sha yerda bor. Yana qandaydir narsalarni bilmoqchi bo'lsanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarga obzor qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Hamda kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni ham unutmang. Görüşünce hay hay.